çıksın. Hop. Aleyküm selam ve rahmetullah. Kıyametli alametler hakkında haber verirseniz. İttilap gece yaklaşan mı değil? Kıyamet alametleri doğrusu da Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan birkaç hadisler var. Hadislerini müddeasına göre alametler ikiye bölünür. Katta alametler, küçük alametler. Katta alametler hali cari bo'lgani yok. Küçük alametlerinin diğerli barchasi cari bo'lgan. Küçük alametler, sanalgan alametlerinin hammasi hayatta ko'rilgan. Endi katta alametlerini kutilyapti. Bu alametlerden bittesi Daccal'ın çıkışlığı. Daccal haqida bir mavzu. Bir iki üç tur ders kılış gereği. Nima u qanaqa bo'ladi. Daccal'dan keyin İsa aleyhissalatu vesselam'ın Osmondan nüzulü. Ondan aldım İmam Mehdi'nin çıkışları. İsa aleyhissalatu'nun çüşüleri. Daccal'ın katıl kılınışı. Dabbatul arzını çıkışlığı yani yer hayvanı. Yüzü adamın yüzüge okşaydı, başka tamamı hayvanı okşaydı. Bir tamamdan ikinci tamamı kıyamet yakıldı, ötüp getirdi. Hemmege eşittirdi. Bu yan bir alametlerden. Keyin Yacuc Macuc çıkışlığı. Ondan keyin ularını ham halaket. Ama ondan keyin en ahirgi alamet kuyaşını batken tamamından kaytıp çıkışlığı. Bular mana şu alametler barcha dinlerde bor. Nasraniler ham şunu başkaça alam bir siyonunu yapırışadı. Şu alametler Mesih'in uçuşluğu, Daccal'ın çıkışlığı, Yacuc Macuc meselesi, Dabbatul Arz, Kuyaş'ın bir yerden çıkışlığı gibi geplerde ular ham geplerdi. Ve Yahudi talimatı da ham var bu. Eski ahd var, yangi ahd. Ular da ham var. Ve kızıklığı bugün, hazır. Yani IT teknolojiye rivojlangan davr. En küçülü devletlerinin kolunda rakamlı teknolojiye küçülü. Kimin kolunda rakamlı teknolojiyesi küçülü bulsa, o şey devlet küçülü hesaplanıyordu. Ve Yahudilik, Nasranilik ve Müslümançilik etikadlarına muhalif olarak satanizm teşkilatları var. Şeytan'a sığınadigan satanistler var. Ular bir qancha toifalar bor. Ularni ham qo'lida IT bor hozirgi kunda. Ular sababi dunyoni, sabab hayotini islom qilish kerak bo'lgan ishlarni ular qilib, bizni ichimizga o'sha aynalloh fissamo degan gaplarni tarqatadiganlarni o'tkazib qo'yishib, ularni orqasidan boqib musulmonlarni uxlatishyapti-da, o'zlari dunyo maydonida oldinda yurishibdi. Yetmasin bizga deyapti. Men bir necha marta takrorlaganman jurnalistikada bizga buni hujjati bilan o'qitishgan. Amerika'da 36 ta shtatda 1 million dollardan qimmat bo'lgan IT texnologiya tashqariga sotish man qilingan. Tashqariga sotilmaydi. 1 million dollarlik IT texnologiyalar sotilmaydi tashqariga. Nimaga desa, raqamli texnologiyada boshqalar bizga teng bo'lmasin deb. Oldinda turaylik deb. Endi Amerika'da 11 milliard dollarlik kompyuterlar var. Faras qiling, biz qayerda o'turibmiz hozir. Men buni nima uchun aytayapman? Islomiy tushunchalarni ular ham o'qigan. Yahudiylar nimani kutib o'tiribdi? Nasroniylar nimani kutib o'tiribdi? Ular ham buni kitoblardan o'qigan. Va hayotlari shuni ustiga qurilganligini biladi ular satanistlar. Globalistlar, ular bilishadi. Masalan, hozir biz Iso alayhissalom tushadi degan e'tiqodimiz borki hammamizni. Bu e'tiqodimizga ko'ra bizga ssenariy o'ynashlari mumkin. Agar biz to'g'ri e'tiqod bilan shakllanmasak, dinimizni tezlikda buyruqlariga labbay demasak, IT texnologiya bo'yicha bugun boshqa millatlar bilan raqobatlashadigan kuchga ega bo'lmasak, bizni xohlagandek o'ynatishadi. O'ynatishdik axir. Qo'limizga qurol berib, meni akamga, ukamga, birodarimga qo'liga qurol berib, meni ottirishdi. Meni kafir deb, murtad deb e'lon qildirishib ottirishdi Suriyada, Iroqda, Shomda. Ular jihad nomi bilan qildi. Shom haqidagi hadislarni o'qib qilishdi. Uni orqasidan o'qib turgan globalistlar ekanligini hozir endi tushunishyapti, hozir.
İşit yok olgandan keyin endi aytishyapti. İşit paydo bo'lganda birodarlarimiz bular ham nimaga ularga qarshidan degan edi bizga o'shalar. Mana buningga o'xshagan, ya'ni manipulyatsiyalar bor. Odamlarning fikrini nazorat qiladigan tashkilotlar bor. Bu nazorat ilm bilan bo'ladi. Biz unga qarshi muqobil o'laroq o'zimizda immunitet tashkil qilmasakamiz, ya'ni qayerdan qanday kaltak yeb qolganimizni bilmay qolamiz. Qiyomat alomatlari to'g'risidagi versiyalarning hammasi ularni kutib yashashlikni targ'ib qilmaydi. Hozirgi tushkun vaziyatimizni ha Mahdi keladi bir kun oyoqqa turib ketamiz demaydi musulmon odam. Shunday degan odam xato qiladi. Biz e'tiqod qilamiz, Imom Mahdi keladi, lekin vazifamni qilishim kerakman. Men o'zimni vazifamni qilmasam, Imom Mahdi kelsa ham men najot topmayman. İmam Mahdi kelib vazifasini qilmagan odamlarni qutqarmaydi. O odam o'zini o'zi yutqazdiradi. Najjol qattan chiqadi deydi bittasi. Nima qilasiz? Sen qattan chiqsin desang himoya qilaman. Qanday himoya qilasiz? Najjol chiqadi, hech kim omon qolmaydi. Hammani fitna qiladi. Illa iymoni sobit odam omon qoladi. Najjolga bir marta qaraganda taniydi uni kimligini. Uning nayranglariga uchmaydi. Demek kutuladigan joy iymon. E'tiqod va vazifani oyog'imiz ostidagi muammoni yechimiga yurish, boshqa yo'li yo'q. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Qo'lingizda bir xurmo ko'chati turibdi. Ekiyapsiz, qiyomat bo'lib qoldi. Nima qilish kerak? Ekish kerak. Nima uchun bu gapni gapiryaptilar? Biz vazifani qilishimiz kerak. Hamma yo tushkunlikka tushib qolganda ham sizga qarab turibdi ummat. Vazifangizni qiling. Qiyomat alomatlarini bilish yaxshi. Ularni bilishni orqasidan dangasalik, tambalik kelib chiqmasligi kerak. Ba'zi toifalar bor, sunnat inkorchilari. Ular Isoning tushishlari, Imom Mahdiyning chiqishlarini inkor qiladi. Nima sababdan inkor qilasan desangiz, sizlar deydi, Islom ummatini uyg'onishligini oldini olasizlar shunaqangi cho'pchaklar bilan deydi. Nimaga? Sizlar deydi, to Mahdi kelguncha o'tiraveramiz, hamma ishni Mahdi kelib qiladi deb o'ylaysizlar. Hech unaqa demaymiz. Islom tarixida Salohiddin Ayyubiy Imom Mahdiyni kutib o'tiribdimi? Yo'q, kutgani yo'q. Salohiddin Ayyubiy kutib o'tirgani yo'q. Quddusni fath qilgan Hazrati Umar kutib o'tirgani yo'q. Istanbulni, Konstantiniyani fath qilgan Sultan Muhammad Fatih kimmidir kutib o'tirgani yo'q. Vazifasini qildi u. Xuddi shuning singari alomatlar to'g'risida ma'lumotni bilishlik. Eyvalloh, yaxshi ish, lekin o'shalarga suyanib qiladigan vazifadan tambal bo'lish, dangasa bo'lib qolishlikdan saqlanishimiz kerak. Shunda to'g'ri yo'lga tushgan bo'lamiz.